faiz o'zgarib qoptimi? Yurishlar. Juda ham kekkayib ketgan. Voy, eshitmadinglarmi? Kecha maktabimizga yangi direktor keldi. Nima? O'sha direktor Abdulfayzni tog'asi ekan. Shunaqa. Shunaqa ekan. Nasib bo'pti. Eshitdilaringmi? Abdulfayzning tog'asi maktabimizga direktor bo'lib demish. Ha, aytishlaricha u tog'asining eng yaxshi ko'rgan jiyani ekan. Oh, mazza. Endi u darslarga kirmasa ham bo'ladi. Bo'linglar, bo'linglar, kech qoldim. Assalomu alaykum ustoz. Alaykum assalom. Qayoqqa ketyapsan? Qo'ng'iroq chalindi-yu, darsga kirmaysanmi? Direktorning oldiga. Tanaffusda kirasan direktorning yoniga. Oldimga tush. Tog'amdekki og'iz gapim bor edi. Darsni mensiz boshlayvering. Kundaligi yoningdami? Ha? Olchi. Hozir. Qani? Bunaqa. Mana? Ha. Men o'tgan darsda senga uch qo'yib beruvdim, to'g'rimi? Sal boshim og'rib turuvdi. Xafa bo'lmasan-a? Mana o'shani hozir mana 5 qilamiz. Qara. Ana. Qalay. Keyingi dars uchun ham 5 qo'yib qo'ya qolaman. Ana. Rahmat. Ha? Ey, tog'anga, tog'anga. Baho to'g'risida hech narsa dema. Xo'pmi? Faqat jitcha maqtab qo'y. Xo'p, maylimi? O'ylab ko'raman. Aha. Xo'p, xo'p, mayli. Hoy, hoy. Qayoqqa? Tog'am yonlardan chiqmagunimcha hech kimni kiritmang. Assalomu alaykum tog'a. Maktabimizga direktor bo'libsiz deb eshitdim. Lekin-chi, direktor bo'lganingiz yaxshi bo'pti-da. Chunki oldingi direktorimiz-chi, juda ham qattiq qo'l edi. Nafas olishga ham bermasdi. Qalay siz o'zingiz? Uzr. Isming nima? Tog'a tanimayapsizmi? Ism familiyang nima dedim? Abdullayev Abdulfayz. Qaysi sinfda o'qiysan? 4B-da. 4B. Menimcha sizlarda hozir ona tili darsi bo'lish kerak. Ha? Nega dars istamasan? Sizni ko'rgani keldim. Nima? Men senga hayvonot bog'idagi maymunmanmi? Meni ko'rgani kelasan. Yo'q, tog'a. Ho'v. Men seni hech qanaqangi tog'a pog'ang emasman. Men mana shu maktabni direktori Alisher Akbarov bo'laman. Sen shu maktabni o'quvchisisan. Bu birinchi masala. Ana endi ikkinchi masalaga o'tamiz. Meni xonamga kiring. Mumkinmi? Eshitaman, Alisher Akbarovich. Menga qarang. 4-B sinfda o'qiydigan Abdullayev Abdulfayzni zudlik bilan ota-onasini chaqirtiring. Darsdan qochgani uchun o'zini esa maktab oshxonasiga bir haftalik navbatchilikka qo'ying. Agar shu ish yana takrorlanadigan bo'lsa, sharmandalar taxtasiga katta qilib rasmini ilib qo'ying. Tushunarlimi? Tushunarli, xo'p bo'ladi. Bajaring. Endi 3-chi masalaga o'tamiz. Maktab o'quvchilari orasida direktor meni tog'am degan bema'ni gaplarni tarqatadigan bo'lsang, jazoing bundan ham qattiqroq bo'ladi. Axir rostdan ham tog'amsiz-ku, o'tgan hafta tug'ilgan kunimga kofta sovg'a qildingiz. Buning ishga aloqasi yo'q. Men mana shu maktabni direktori bo'laman. Sen esa o'quvchisan. Demak, meni aytganim aytgan, deganim degan bo'ladi. Tushunarlimi? Agar 5 daqiqadan keyin ona tili darsida bo'lmasang, maktabdan badarg'a qilinasan. Tushundingmi? Xuddi shunday. Bor. Alo. Aka? Ha, singlim, menman. Tinchlikmi? Ana endi bu yog'iga tog'asi direktor, bolam taltayib ketadi deb xavotir olmasang ham bo'ladi. Gaplashdingizmi? Ha. Tog'ajiyan kelishib oldik. Baraka toping aka. Rahmat. Yaxshi o'tiringlar. Keling uyga. Xo'p.